Mana endi ikkimiz yolg'iz qoldi, qozi qalam. Endi so'zlasizlar. Sobiq Yasovul begi Miftah haqida xato hukm qilib, uningga o'g'il qilib qo'ydimmikin deb ansirayotiman, xalifa. Qanday qilib? Vazir Asram bilan Yasovul Ashman qarab turib, menga yolg'on aytayotdi. Rost devatamlar. Bu ha, xalifam, rost. Undaqda nimishqa u ikkisini tutmadılar? Yolg'on aytganligiga mendan boshqa guvohchi yo'q. Mening jasadining guvohlari yetadi. Men ham hukm qiluvchi, ham guvohchi bo'lsam bo'lmaydi, xalifa. Undaqda sizcha qanday qilsak bo'ladi? Qayta tekshiraylik. Mendan boshqa yana bir guvohchi bo'lishi lozim. Ammo Vazir Asram bilan Yasovul sezib qolganda qiladi. Ehtiyot qilish kerak. Durust dedilar. Undaqda haqiqat oydinlashguncha ularga muhim vazifa topshirmay tursam bo'ladi. Shundaqmi? Xotirjam bo'lsizlar vazirim. Bizdan boshqa hech kim yo'q. Endi so'zlayapsizlar. Qozi qalan degan qani, ko'n ishlan ko'chashib başladı Ashman. Tushunmadim begim. Qozi qalan nimishqa masjid haqidagi odatdagi bir qog'ozga mushunchalar eslab oladi. Buni bilamsan Ashman? Ha? Miftahni sotlagan kuni sening yollardan birga kelib qolgan qog'oz edi u begim. Ehtiyot qilish kerak, ahmoq. Qozi qalan bosh odam emas. U intayin sezgir. Lekin uning qo'lida hech qanday dalil isbot yo'q. Qozining xalif bilan nimishqa ko'rishganligini bilamsan, Ashman? Yo'q, buni bilmaydi ekan. Cho'qim mush haqida ko'rishdi. Qudubaji bo'lgandikan, balkim bir shaxsiy ish uchun ko'rishganda begim. Mana mush tarafi masalani bekrak murakkablashtirdi Ashman. Ota. Xeldim beresini chaqiryapman. Diqqat qilmabdiman. Nimish u bunchola boshqa turg'idek? Dadingiz cho'ng xatolik o'tkazib qo'ydimikin deb o'ylayapman qizim. Bu mumkinmi? Sizlar qandaqsiga xatolik o'tkazgideklar? Shunda hammamiz xatolik o'tkazamiz. Qozi qalan xatolik o'tkazsa, ziyni texmi cho'ng bo'ladi. Alloh kechirgay. Seni to'g'ri qilaman deb sodir bo'lgan xatolik u. Men shunday o'ylayapman. Gunohkorni oqlab xatoligini tuzitish uchun boshqa turyapman. Qaysi gunohkorndaylar? Tushunmadim. Keyin deb beraman. Ballarni elib kelsam, ishlarga daxl qilamanmi yo'q deb bilmayapman. Kechda elib kelam. Ularga adolat va mas'uliyat haqida bir qissa so'zlab beray. Bu qitim kim keldi? Zarzurmi yoki qozi qalanmi? O'rnidan tur badbaxt. Yasovul begim oldida tik turishing kerak, tushundingmi? Ashmanbek, nim deb kelding? Meni masxir qilyapsan? Habdimmi Ashman? Xeli bo'lgan meni yo'qlab kelmagili. Seni kelar deb o'ylamabdimman. Men sening do'sting yoki tuqqiningmi deb seni yo'qlab turdiganga, ha? Biz xizmatdosh edik. Eg'zingni yom. Bu degan ziyofat so'rin emas, zindon. Angladingmi? Zindon. Angladim Ashmanbek, angladim. Mahbuslarga sirtdan tomoqqa kirib berishga bo'lmaydi. Bayram kunlaridan boshqa kunlarda ziyoratchilar bilan ko'rishga bo'lmaydi. Bu qat'iy cheklangan. Tushundingmi? Mahbus. Tushundim. Ramazon edimi shundaqmi? To'liq kapshima. Men gaqimmigacha eg'zingni ochma. Tushundingmi? Qozi qalan g'alitga o'xshamamsan. Sukut qilmoqchimi? Bo'pti. Qani ko'ramiz. Oxirida kim o'tib chiqadi ekan? Na. Qissa. Qozi qalan qissa. Ma'qul, Shatut, ma'qul. Shatut. Hazrat, ma'qul. Bugun qaysi ajoyib qissani aytib berdilar buva? Davud alayhissalom bilan o'g'li Sulaymon alayhissalom zamonida yuz bergan ajoyib bir qissani so'zlab beray, bolalarim. Qushlarning tilini bildigan Sulaymon alayhissalommi buva? Shundaq, Chumilning so'zini tushundigan payg'ambar. Ha, qani o'ltiringlar amasa. Qissani boshlay. Astagfirullah, nim bo'lgandi bu janolarga? Nimishki mangmaydigandir?
Bularınızı yapırsam öyle daha okşaydı da. Bana boy kotor, man. Hayvanlarni urayvermisizlar. Bugun menga verib yerib qoldi. Qo'ziq ichib pusab ketdi dada. Hammamizning qo'siq osh bashor. Bu cho'ldan tezroq o'tib ketishimiz kerak. Shunday qilmasak bo'lmaydi. Dadangiz to'g'ri deydi. Cho'ldan o'tib mahalliga berib olsak shu yerda orom olg'ach, biror narsa yeb olamiz. Mehrak begim kelib tomoqlarni taqsimlab berim deb turganmisi bo'ladi. Adab kerak bo'ling. Mehrak begim intayin dana kishi. Bizga nurg'un qitim yordam qilgan. Bilamsiz? Hasrun. Üzümlermi pişip qaptı. Xizmetçilergidey. Üzüşk başlısın mı? Ya, ertegi saqlaylı. Tazı mey bulup pissa, teximi temlik buludu. Üzümdün obdan payda aldığan bulduk. Elbette. Üzümlerimizin süpti yaxşı dursa. Silgi yeydiğen nesne yerlap reymi? Hazır emez. İşek kiminip üzüm zarlıqını bir ayınıp çıkay. Ya. Tönü günden beri uxulumla özlerini çarşıtıp koymuşlar. Bağını ayınıp üzümlerinin oxşap ketkenlikini görsem, andın xatırcam uykum kilidu. Texi demedilar Mehrak begim. Sizce bu kecha qaysi joyda qo'nib qolsam yaxshi bo'ladi? Özümlük bağının yanında ilgisiz bir parça yer var. Şu joyda konsul bulamdikin. Çıdır tiksek, tikkil bolgan tüz yer mi o begim? Elbette. Eng muhimi bexatar joy mı? O'g'rilar hujum qilib kelmasa, Yanlarda Hesron begimning uzumzaligi bor. Böller uya kilamaydi. Bu yeri eng bexatar meningcha. Undaqda bexatar joy ekan Ibital. Basla do'stim. Xotirjam bo'p aramasla. Rahmat begim, rahmat. Nechkida yog'i qonig'idek tuzuk uxlab bo'lgandim. Yaxshi oldu. Japalık bir gün oldu. Keşke tamakta yerlap reymi? Uyku besi oldu. Berip uxlay. Nime galit burak bu? Padiçi musafirlarken mallarını bağının yendeki boş yere düşürüptü. Erteserde turmusak bulmaydı. Benim uykum kivatıdı. Tezroq bo'lsingizchi bashor. O'ri turib uxlab kelyapman. Menga ishchingiz og'irsin. Mana tugay dedi. Qo'ylarni bog'lab qo'ymamdilar. Nimishqa? Har qancha bo'lsa qo'ylar uchib ketmas. Jangal g'inib ketadimi ular? Bo'pti. Menmi bururoq aram olay emsa. Xudoyim buyursa, erta bozorga chiqib, sutlarni setib kelay. Shunda qilsam bo'ladigandu, Ibital. Anlamaydı apa. Dadam uxlab qoldi. Bizim baldur uxlaydi. Ma'qul. Aman bo'ling o'g'lim. Nime degen güzel gün bu ha? Ya! Nime şok etti. Neymiş bu? Ya! Emni qanday qilamiz? Kimden kalan işi bu? Tazı nes bastı o? Bir yıllık emeğimiz bekar ketdi. Qanday qilg'ulu? Kim kılan bu olsa cinini alımet? Ana qo'ylar qipti. Qarıslar hozir mevatıdı. Kimden malları bu? Hay, nemi varam turib qilishsizlar? Qo'lin qo'shilarni uxlab qo'ysanglar bo'lmamdi. Qarıslar da qo'ylar üzümlük kiripti. Allah nima bo'lib ketdi bu? Qanday qilamiz? Koyunu egizsem mi? Afsus, men efendim, men.
Qo'limdan qechib qutulanmaysan. O'zlarini tutmaslar Hesron begim. Qandoq tutula olayman? Üzümlarni chaylab begimni vayron qilgan tursa, bularning kasabatidan üzümlarimdan ayrilib qoldim. Hozirgi kayfiyatini bilib turibman, lekin ular qo'y, aqli yo'q qo'y. Sen egisi bo'lgandan keyin üzümlarimni to'lab berishing kerak. Yanimda 2 tangli bor. Meni zanglik qilyapsansan? U undaq demoqchi emas begim. Begimiz 1000 tangim arzon. 2 tangam bor deganni hiji bo'lmay. Bak eshib ketdimi, qandoq bu bahoyingiz? U qaroqchilar. Sizlar akishi bo'lgandan keyin akisi bir nima deysizlar, xo'jam? Nima deydim? Bo'ynini sundirib etmaydigan bo'lsam. Tinchlaninglar. Allohning payg'ambari Davudning yiniga borayli. Bu ishni shu ayirib qo'ysin. Qandoq deysizlar? Allah'ın peygamberi Davud aleyhisselam davagar ve cevapkarının sözlerini anlattı. Ey Allah'ın peygamberi Davud, yıllardan beri perviş qilib kelayotgan üzümlik begim bor edi. Bu adam qo'ylarini boqqa qo'yib etib, vayron qilib etdi. Ey Allah'ın peygamberi Davud, qo'y degan aqlsiz maxluq. Bu qasddan bo'lgan ish emas. Allah'ın peygamberi Davud aleyhisselam sizlar o vaqtda qayerda edilar deb so'rabdi. Uxlayotgandim, charchab ketgachga hech nimani sezmabdimi? Hech nimani. Qarasizlar, Allah'ın peygamberi qo'ylarini boqqa boshlab qo'yib, o'zi uxlagan gap. Menga ishonsizlar, Allah'ın peygamberi, men buni qasddan qilganim yo'q. Sening kasabitingdan begim vayron bo'ldi. Endi men qandoq jon saqlayman? To'lab beraysam qo'lilkimda yo'q, hech nimam yo'q. Bunda qilsa, men uvol bo'lmamdi Allah'ın peygamberi. Allah'ın peygamberi Davud aleyhisselam her ikili tarafının şikayetini anlap boğandan keyin padını üzümge hesaplap qo'ylarni bog' egasiga berishga buyuribdi. Yaşsın adalet. Endi bo'ldi Allah'ın peygamberi. Yaşsın adalet. Endi qandoq qilamiz? Jinimizni qandoq? Xatolik bizda ana. Bedelini biz ödüşümüz gerek. بسم الله الرحمن الرحيم. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. صدق الله العظيم. Davud aleyhisselamның bu hükmüge qanday qaraysiz Safa? Allah'ın peygamberi Davud aleyhisselamdek ulug' bir zotning hükmüge men nima deyeleyman bu? Nima degan tatliq, nima degan sap gaplar bu? Yuragingizdan chiqqan gap bo'ldi bu Safa. Sencho Sayfiddin. Sen de baqana. Meningcha odil hukm bo'ldi bu. Bir narsani buzib qo'ygandan keyin o'ngshab berish kerak-da. Sizcho qizim? Nima deyishimni bilmayapman ota. Hayronlik ichida qoldim. Nimaga qizim? Oyatda Davud bilan Sulaymonning qissini bayon qilgan deyilgan ekan. Lekin bu qissada Sulaymon alayhisalom haqida hech qanday gap chiqmadi-ku ota. Ha, buni ati bilib qolasizlar. İnşallah. Tesbih bilen turgan bulut Kılgay dua kökte yürür Can kılganğa sultanligen Ah kömüllenik kürür Yığazar birle kudur Yum tüker gözyaşlarını Taşlı aşka
bağrı taşlar Peygamberni tirik kül Dağlar yer başını izmin tüker yaşını Kabul eyle Allah'ım tevbimizni Rahim eyle bendiniz hem utanmaz hem acayip Kur'an'da var hakkı İslam Dağlar yer başını izmin tüker yaşını Kabul eyle Allah'ım tevbimizni Rahim eyle bendiniz Zayıflar ki ibadetkarlar Mağrurluğu kuru koyar Nefsinin kuluyum sanlar Akibette hayran bular Tevbe kılsa günahkarlar Nurlar dolar Tevbikarga iman kanattır Pervaz ki